Так, non oldim, qaymoq oldim, gulni oldim. И ko'zingizga qaramaysizmi, aka? Nima yurish bu? Aka, ming bor uzr, to'g'risi, telefonga chalg'ib ko'rmay qolman. O'ziga hech nima qilmadimi? E, aka, mayli o'zi. Sal qoldi, sovg'amni dabdalasini chiqarardingiz. Aka, реально ming bor uzr lekin. To'g'risi, bilasiz, hayitda hamma shoshib pishib o'tib boradi. Mana shu o'tsangiz uyga bozorlik qilib ketayotgandim, telefonga chalg'ib sizni ko'rmay qolman-da. Sog' uydinglargami deyman. Ha, aka, shu desangiz adamlarga oldim hayitlik qilib. Avaylab asrab ketyapman-da. Chiqib kelganingizni qarang o'zingiz. Rahmat dadajon, yaxshi ko'raman sizni. Mayli, aka, keyingi safar unaqa qilib yurmassiz, charchamang. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum aka. Xush kelibsiz Sahurdagoniga. O'zingizga qarayotganmidingiz yo sovg'agamidi aka? Shu siz adamlarga hayitligiga qarayotgandim aka. Zo'r nabor bor aka, sizga ko'rsataymi? Bo'ldi. Балан, наконец-то ты пришел. Тебя все заждались. Вайбо! Кызым, ты чё стоишь? Помоги брату. Onam, поздравляю, hayit bilan. Buncha chiroyli. Endi gul chiroyingiz oldida bir uyalib qolsindim-da. Умеешь ты найти подход? Mangami? Yo'q, katta xolamligi. Hayitlaring bilan. Нормальный tabriklashni ham bilmaysiz. Между прочим, do'kondagi eng xunuk buket qaysi mashina berishdi. Aka! Абдулазиз. Nima deyapman? Ke bolam. Hadi, hayit ayomlaringiz bilan. Rahmat bolam. Bo'ldi, e? Садитесь за стол. E, to'xtanglar, menga qani hayitlik? A siz yillik planni bajarib qo'ydingiz, bo'ldi-da endi rama yo'q. Qani ilohi omin. Topganingga bolam baraka bersin. Bizani siylabsan, Alloh seni siylasin. Allohu akbar. Bolam, ovora bo'psan-ku. Shuncha narsani olib. Baraka bo'ladi-da, onam. Baraka bo'ladi.